Assalomu alaykum aka, sizlar bilan yana Vayro YouTube kanali. Yangi ikkita eventimiz kelibdi, o'shani obzor qilib chiqamiz. Xo'p, birinchi eventimiz bu. Mana bu eventcha bo'ladi. Xo'p, bu yerda ko'rib chiqamiz. XPR ishlab sovrinlar olsak bo'ladi. Bitta bepul va qulflangan sovrinlar bor bu yerda. Bosh kiyim, qanot, skin va yana bitta qanotli bepulda turibdi. Qulflanganda esa boshqalar bu yerda esa zadanyalar orqali XPlarni olish mumkin. Masalan, avtobus haydab men ozgina XP ishlayapman. Yarim soatdan keyin esa yana zadanyani qaytadan qilsa bo'lar ekan. Xo'p, qulflanganlarni olish uchun 199 gasiga, ya'ni 1500 gasiga restart qilish kerak bo'ladi jigarlar. Mana men iblis shlyapasini sotib oldim. Shu aytgan pesini to'plaganim uchun. Ну, так 1500 gısalaring bo'lsa normalniy. Tak 6 kun bor. Hozir qo'lida gısı bo'lsa 3 kun ichida 6 kun ichida yana 1000 gısı topib olsanglar bo'ladi. Xo'p, ikkinchi eventimiz mana bu event. Ko'rib turishingiz mumkin. Bu yerda balaklava, oltin, Sonic skin, gelik va bu yerda transformer skin turibdi, ya'ni transformerda vertolyotli skini. Eng zo'ri. Tak, lekin bu yerga katta donat va katta pul kerak bo'ladi. Bu yergacha yetib borish uchun. Realna donaterlar yetib keladigan joy. Meni bu yergacha borishga ruhim yetmaydi. Bormoqchiman. Donat qilmay qo'yganman. Bo'lmasam men ham borgan bo'lardim. Xo'p, bularni qanday olamiz? Gısini narxini arzonlashtirsak bo'ladi. Mana yerda 75 rublga sotib 450 gısı bo'ldi. Yana 75 ming so'm ishlatib 400 gısı, 350, 300 shunday qilib gısini hajmini kamaytirib ketsak bo'ladi pulga. Keyin minimalni kamaytirib olganimizdan keyin yana nima qilsak bo'ladi? Gısiga sotib olamiz keyin. Hozir menimcha bu где-то 100 gısigacha kamaysa kerak. Yana ham bilmadim. Hozir ko'ramiz, oxirigacha kamaytirib ko'ramiz. Lekin bizda gısı yo'q. Ertaga yana 200 gısı bersa olamiz. Xo'p, 200 gısı. Yana 75 ishlatamiz. 150, 100, yana kamayamikan. Bu tak 50 gısı bo'ldi. Bu cho'tki degani. Xo'p, endi boshqa kamaymaydi. Endi 50 gısı topib olishimiz kerak. Keyin skinga o'tamiz. Shu yerda kimdir o'ldirib ketdi. Bu qizlarga nima yomonlik qildi, meni o'ldiradi, tushunmadim. Qarochi, o'rtoqlar, shu eventdan soqqa qilsanglar bo'ladi. Majorgacha kelib olsanglar ham cho'tki. Tak. Men majorgacha kelaman, undan buyoqda qilmayman. Agar gısı topa olsam, pul topa olsam, yurishga qilishim mumkin. Sonicgacha.